Ertaman ham turasiz a? Do'konga borib ishing bor, do'koning bor, oladigan oyliging bor. Maza qilmay yo'q deb turadi. Ochaymi, ochmaymi? Havoga qaraydi. Mana shu yelkasiga shayton o'tirib olgan odam. Birodar, sen ertalab uyingdan chiqqaningda bismillah deb ibodat bilan mashg'ul bo'lyapsan hozir. Chunki shu mehnatni qilishing, shu tirikchilikni qilishing, shu pulni olib topishlik uchun ishlashliging ibodat bo'ladi. Hayot arzimaganligi sababli juda ham qisqa. Shuning uchun mana shu qisqagina hayotingni birodar bekorchilik bilan o'tkazib yuborma. Ey yoshlar, yo ilm olinglar, yo hunar olinglar. Yoshlikni bekorlik bilan o'tkazmanglar. Yoshlik ham qisqa, yoshlikni bekorchilik bilan o'tkazmanglar. Agar yoshlikni huzur halovat bilan, bekorchilik bilan, o'yin kulgi bilan, rohat bilan o'tkazsanglar, qariganinglarda mehnat mashaqqatga qolasizlar.